1970-yillarda qashshoqlikka yuz tutgan Koreya davlati qanday qilib bunchalik tez rivojlanishga muvaffaq bo'ldi ekan? Ehtimol bu Koreyaning o'sha paytlardayoq istiqbolli kelajak raqamli texnologiyalarni eng birinchi o'zlashtirganlar qo'lida bo'lishini anglab yetgani bilan bog'liqdir. Nima bo'lganda ham Koreya bugun kuchlilar orasida. U ko'p marotaba dunyo e'tirofiga sazovor bo'lgan mamlakat hamdir. BMTning elektron hukumat rivojlanishi reytingida esa 3-chi o'rindagi davlat. Bizning bugungi suhbatdoshimiz 3 oy davomida mamlakatimizda bo'lib, BMTning elektron hukumat reytingida O'zbekiston o'rnini ko'tarish bo'yicha hamkorlikda ish olib borgan koreyalik konsultant An Hil Chul janoblari bo'ladilar. Assalomu alaykum, An Hil Chul janoblari. Avvalo bugungi suhbatga rozilik bildirganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bizni dastlab O'zbekistonga tashrifingizdan ko'zlangan maqsadlar bilan tanishtirsangiz. O'zbekiston hukumati va Hongkong hukumati Koreya bilan O'zbekiston elektron hukumat hamkorligi doirasida ekspert guruhi tuzilgandi. Ekspert guruh tarkibida men ham keldim. O'zbekistonga o'g'e desam. Faoliyatingiz davomida O'zbekistonda o'sha ma'lumotlar topishda yoki boshqa masalalarda qandaydir qiyinchiliklarga duch kelmadingizmi? O'zbekistonda 3 oy davomida ishladim. Hech qanaqa qiyinchiliklar bo'lmadi menda, chunki O'zbek tomon menga har qanday yordam berib, hamkorlik qilishdi. Chunki men hech qanaqa qiyinchiliklarni sezmadim. Lekin men bitta narsadan qo'rqdim. Chunki men qilgan tadqiqotlar yoki o'sha olib borgan ishlarim natijalari shu O'zbekiston o'sha hukumatiga yoki birga ishlaganlarga yoqmasligi yoki o'sha qanaqadir salbiy natijalar yoqmasligi haqida sal o'yladim. Sizningcha O'zbekiston elektron hukumatni rivojlantirishda nimalarga ahamiyat berishi kerak deb o'ylaysiz? Albatta, Koreya tajribasidan kelib chiqib takliflaringizni bersangiz, biz bundan juda ham xursand bo'lardik. Avvalambor elektron hukumatni rivojlantirishda eng ahamiyat berish kerak bo'lgan narsa bu infrastruktura deb o'ylayman. Infrastruktura deganda bu birinchi navbatda ikkita narsani tushunsa bo'ladi. Birinchisi bu texnik tomondagi infrastruktura, ikkinchisi bu normativ huquqiy bazani yaratish. Texnik infrastrukturani biz o'sha har xil antennalar yoki stantsiyalar yoki O'zbekistonda ishlatilayotgan internetni yaxshilanishini nazarda tutsak bo'ladi. Koreyani misolida gapiradigan bo'lsak, buni hammasini mana shunaqa bazani fundamenti yaratib bo'lgandan keyin aholiga, fuqarolarga, O'zbekiston fuqarolariga raqamlashtirish bo'yicha ko'nikmalarni berish kerak yokida o'sha raqamlashtirish bo'yicha har xil treninglar o'tkazish kerak. Shunaqa infrastruktura orqali qanaqadir mahsulotlarni ishlab chiqargandan keyin uni fuqarolar ishlatishi bilmasa uni ishlab chiqargani foydasi bo'lmaydi. Men Koreyani tajribasidan kelib chiqqan holda gapiradigan bo'lsak, Koreyada raqamlashtirish bo'yicha treninglar yoki o'sha darslarni olib borib kelmoqdalar. Aytingchi, Koreyada axborotlar almashinuvi uchun zarur ma'lumotlar, axborotlar bo'yicha ma'lumotlarda markazlashgan yagona bazadan foydalaniladimi yoki bo'lmasam tarqoq holdagi, ya'ni o'sha davlat tashkilotlarining bir-biriga integratsiya qilinishi orqali ma'lumotlar olinadimi? O'zan Hongkong katin gavuenin Kukka jongbo jawon gwanlyeon-iranen dega ikku. Koreya misolida gapiradigan bo'lsak, Koreyada o'sha markazlashgan yagona bazasi bor, o'sha resurslarni ishlatish bazasi bor. Davlat tashkilotlari dokumentatsiyasi yoki barcha ma'lumotlari o'sha markazlashgan yagona bazada saqlanadi. Bundan tashqari Koreyada GovCare degan o'sha portali bor. O'sha portalda hamma o'sha davlat tashkilotlari, davlat o'sha vazirliklari integratsiyalashtirilgan bo'lib turib, butun ma'lumotlarini GovCare koreyski portaliga yuklashadi. Aholiga ishlatishga, foydalanishga juda ham qulay. Demak, ma'lumotlar markazlashgan bazadan olinar ekan. Xavfsizlik masalasi, ya'ni bugungi kunda dolzarb masala, bunda xavfsizlik qanday ta'minlanadi? Ya'ni bunga javob beruvchi bosh tashkilot bormi sizlarda? Hali aytganimdek, o'sha ma'lumotlar, resurslar markazlashgan yagona bazasi degan tashkilot bor. O'sha tashkilot xavfsizlikni ta'minlaydi. Bundan tashqari kiberhujumlarga ham qarshi bo'lgan har xil instrumentlari bor. Bundan tashqari boshqa tashkilotlar ham kiber
hujumlarga yoki xavfsizligini ta'minlashga ham ko'maklashadi deb javob bersa bo'ladi. Juda yaxshi, ya'ni Koreya tajribasi biz uchun muvaffaqiyatli. Koreyada davlat idoralari tomonidan ishlab chiqilayotgan dasturiy ta'minotlar ichki dasturchilar tomonidan ishlab chiqariladimi yoki bo'lmasam tashqi tomonidan, masalan, outsourcing asosida boshqa dasturchilarni jalb etgan holda amalga oshiriladimi? Koreya o'sha davlat idoralari tomonidan ishlab chiqarilayotgan dasturiy ta'minotlar haqida gapiradigan bo'lsak, ular o'sha davlat tashkilotlari idoralari tender orqali ichki dasturchilarga e'lon qiladi dasturiy ta'minot kerak bo'ladigan bo'lsa. Koreyada faoliyat olib borayotgan ichki dasturchilar o'zligisi uni ko'pincha ishlab chiqarishadi. O'shanga mani o'ylashimcha 99% o'sha ichki dasturchilar orqali amalga oshiriladi bu. Agar ichki dasturchilarga agar qandaydir yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha boshqa davlatdagi dasturchilar bilan ham bog'langan holda hamkorlik qilib, o'sha dasturni birga ishlab chiqarishi mumkin. Men bilishimcha, hech qachon outsourcing tartibida alohida dasturchi tashqaridan yollanmaydi, o'sha boshqa davlatdan. Anxechul janoblari, suhbat uchun bergan bugungi qimmatli ma'lumotlaringiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Nafaqat soha xodimlari, balki butun O'zbekiston xalqi sizning bugun mana O'zbekistonga qilgan hamkorligingiz, do'stona yordamingiz uchun tashakkur bildirib qolishadi. Rahmat.